Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Ishlovchi pensionerlar pensiyasini oshirish, ya'ni pensiyani qayta hisoblatish uchun ariza yozish masalasi. Bu video ayniqsa pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlayotgan, oylik olayotgan, soliq va ijtimoiy to'lovlar hisoblanayotgan, lekin pensiyasi yillar davomida o'zgarmay qolayotgan fuqarolar uchun juda muhim. Chunki ko'pchilik odamlar o'z haqini bilmagani uchun pensiyasiga qo'shilishi mumkin bo'lgan summani yillar davomida ola olmay yuradi. Men bugun oddiy tilda tushuntiraman. Avval tartib qanday edi, hozir nimalarga e'tibor berish kerak? Kimlar ariza yozishi kerak? Kimlar shoshilmasligi mumkin? Qaysi hujjatlar kerak bo'ladi? Arizada nima yoziladi? Pensiya jamg'armasiga qanday murojaat qilinadi va eng muhimi, qanday xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak? Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki oxirida men sizga amaliy qadamlarni ketma-ket aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bu ma'lumot sizga ham, ota-onangizga ham, tanish bilishlaringizga ham foyda berishi mumkin. Ko'p ishlovchi pensionerlar shunday o'ylaydi. Men pensiyaga chiqdim. Endi qancha pensiya belgilangan bo'lsa, umr bo'yi shuni olaman. Ishlasam ham. Oyligimdan ushlab qo'linayotgan to'lovlar pensiyamga ta'sir qilmaydi. Aslida esa masala biroz boshqacha. Agar pensioner pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlashni davom ettirsa, uning mehnat faoliyati, ish staji, ayrim holatlarda ish haqi va tegishli badallar kelajakda pensiyani qayta hisoblashga asos bo'lishi mumkin. Ya'ni odam pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlagan yillari butunlay havoga ketmaydi. Avval ko'pchilikda bitta katta muammo bor edi. Pensiyani qayta hisoblash masalasini odamlar bilmasdi. Bilganlar ham qayerga borishni, qanday ariza yozishni, qaysi davrlar hisobga olinishini tushunmasdi. Ba'zan korxona kadrlar bo'limi siz allaqachon pensionersiz, endi sizga hech narsa qo'shilmaydi deb noto'g'ri tushuntirardi. Ba'zan esa pensioner pensiya jamg'armasi o'zi avtomatik hisoblab beradi deb kutib yurardi. Natijada 3 yil, 5 yil, hatto 10 yil ishlab ham qayta hisoblash uchun murojaat qilmagan odamlar uchraydi. Hozirgi davrda elektron ma'lumotlar bazalari ish staji va ish haqi bo'yicha axborot almashinuvi ancha yaxshilangan. Lekin bu hamma narsa avtomatik. Siz hech narsa qilmasangiz ham pensiyangiz oshadi degani emas. Amaliyotda ko'p holatda fuqaroning arizasi, murojaati, hujjatlari, ish davrini tasdiqlovchi ma'lumotlar kerak bo'ladi. Shuning uchun men har doim aytaman. Pensiya masalasida o'zi bo'lib qoladi deb kutmaslik kerak. O'z huquqingizni bilib, kerak bo'lsa ariza yozib qayta hisoblashni talab qilish kerak. Pensiyani qayta hisoblash deganda belgilangan pensiya miqdorini yangi ma'lumotlar asosida qayta ko'rib chiqish tushuniladi. Bu yangi ish staji qo'shilgani bo'lishi mumkin. Ilgari hisobga olinmagan davr aniqlangani bo'lishi mumkin. Ish haqi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot topilgani bo'lishi mumkin yoki qonunchilikdagi indeksatsiya va oshirishlar natijasida pensiya summasi o'zgargan bo'lishi mumkin. Masalan, odam 6 yoshga doir pensiyaga chiqdi. Pensiya tayinlanganda uning 3 yil ish staji hisobga olindi. Lekin u pensiyaga chiqqandan keyin yana 3 yil rasmiy ishladi. Mana shu 3 yil masalasini ko'rib chiqish kerak. Agar qonunchilik shartlari bajarilgan bo'lsa, ushbu qo'shimcha mehnat davri pensiya hisobida ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Buning uchun men pensiyaga chiqqanimdan keyin falon tashkilotda falon sanadan falon sanagacha ishladim. Shu davrni hisobga olib pensiyamni qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Mazmunda murojaat qilinadi. Yana bir misol. Ayol kishi pensiyaga chiqqan paytda uning ish staji 25 yil deb olingan. Keyin ma'lum bo'ldiki, eski korxonada ishlagan 4 yil mehnat daftarchasida xato yozilgani sababli hisobga olinmagan. Yoki korxona tugatilgan, arxivdan ma'lumotnoma olinmagan. Agar keyinchalik arxivdan tasdiqlovchi hujjat topilsa, bu ham qayta hisoblashga sabab bo'lishi mumkin. Demak, qayta hisoblash faqat hozir ishlayotgan pensionerlar uchun emas, balki pensiya tayinlanganda ayrim davrlari inobatga olinmagan fuqarolar uchun ham muhim. Birinchi navbatda, pensiyaga chiqqandan keyin rasmiy ishlayotgan pensionerlar e'tibor berish kerak. Rasmiy ishlash deganda mehnat shartnomasi asosida ishga qabul qilingan, ish haqi hisoblanadigan, daromadlari tegishli tartibda soliq va hisobotlarda aks etadigan faoliyat tushuniladi. Agar odam norasmiy ishlasa, na mehnat daftarchasida, na elektron mehnat tizimida, na ish haqi hisobotlarida ma'lumot bo'lmasa, keyin men ishlaganman deb isbotlash juda qiyin bo'ladi. Ikkinchi toifa pensiyaga chiqqandan keyin yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyat yuritayotgan yoki o'zini o'zi band qilgan fuqarolar.
Bu yerda ham hamma narsa avtomatik emas. Qaysi davrda qanday ro'yxatdan o'tgan, qaysi to'lovlarni amalga oshirgan, qanday hujjatlar bor, bularning barchasi tekshiriladi. Ayrim odamlar men bozor qilib yurdim, pensiyam oshishi kerak deydi. Lekin rasmiy ro'yxat, badal, soliq, faoliyatni tasdiqlovchi ma'lumot bo'lmasa, bu davrni pensiya uchun hisobga kiritish qiyinlashadi. 3-toifa. Pensiya tayinlanganda ish staji to'liq hisobga olinmaganlar. Bunday holat ko'p uchraydi. Masalan, eski sovxoz, kolxoz, zavod, fabrika, maktab, shifoxona, qurilish tashkilotlarida ishlagan davrlar bo'yicha hujjat yo'qolgan bo'lishi mumkin. Ba'zan familiya almashgan, tug'ilgan sana boshqacha yozilgan, mehnat daftarchasida muhr noaniq bosilgan bo'ladi. Bunday xatolar sababli ayrim yillar hisobga olinmay qoladi. Agar sizda shunday shubha bo'lsa, pensiya hujjatlaringizni qayta ko'rib chiqish foydali. 4-toifa ish haqi yuqori bo'lgan davrlari hisobga olinmagan fuqarolar. Pensiya miqdoriga ish staji bilan birga ish haqi bazasi ham ta'sir qilishi mumkin. Agar pensiya tayinlanganda sizning eng yuqori oylik olgan davringiz emas, boshqa pastroq davr hisobga olingan bo'lsa, arxiv yoki ish beruvchidan ish haqi ma'lumotnomasini olib qayta hisoblatish imkoniyati paydo bo'lishi mumkin. Keling, hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Masalan, Bahrom aka 60 yoshida pensiyaga chiqdi. Pensiya tayinlanganda unga 1,5 million so'm pensiya belgilandi. U pensiyaga chiqqandan keyin ham qorovul bo'lib 4 yil ishladi. Har oy rasmiy oylik oldi. Ish beruvchi uni hisobotlarda ko'rsatdi. Bahrom aka shu 4 yil o'tgandan keyin pensiya jamg'armasiga murojaat qildi. Mutaxassislar uning pensiyadan keyingi mehnat davrini, hujjatlarini va amaldagi tartibni ko'rib chiqadi. Agar shartlar mos kelsa, pensiya summasida oshish bo'lishi mumkin. Bu oshish har doim juda katta bo'lmasligi mumkin. Lekin oyma-oy olinadigan pul bo'lgani uchun 1 yil, 2 yil, 5 yil kesimida sezilarli summa bo'ladi. Yana bir misol. Malika opa 70 yoshda pensiyaga chiqqan. Pensiya hisobida 20 taqil staj olingan. Keyin u maktabda farrosh bo'lib yana 5 yil ishlagan. U mening pensiyam oshmaydi. Chunki oyligim kam edi deb o'ylagan. Bu noto'g'ri yondashuv. Oylik kam bo'lsa ham rasmiy ish davri bor. Bu davrning pensiyaga ta'sir qanday bo'lishini faqat hisob-kitobdan keyin aniq bilish mumkin. Shuning uchun men bunday vaziyatda hech bo'lmasa pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qilishni tavsiya qilaman. Agar oshmasa ham siz rasmiy javob olasiz. Agar oshsa har oy qo'shimcha pul olasiz. 3-misol. Karim ota pensiyaga chiqqanda eski korxonadagi 6 yillik ish staji hujjat yo'qligi sababli hisobga olinmagan. Oradan yillar o'tib, farzandlari arxiga murojaat qilib, ishga qabul qilingan va ishdan bo'shaganligi haqidagi buyruq nusxalarini topdi. Shundan keyin ariza bilan pensiyani qayta hisoblashni so'rash mumkin. Agar bu 6 yil qo'shilsa, pensiya miqdori oshishi ehtimol. Mo'li bor. Bu yerda eng muhim narsa hujjat topish, rasmiy tasdiqlatish va pensiya jamg'armasiga to'g'ri topshirish. Endi kimlar menda albatta pensiya oshadi deb darhol xulosa qilmasligi kerakligini ham tushuntiraman. Agar siz pensiyaga chiqqandan keyin umuman rasmiy ishlamagan bo'lsangiz, faqat uyda qo'shimcha daromad qilgan bo'lsangiz, masalan, tomorqadan hosil sotgan bo'lsangiz yoki qo'ni-qo'shniga xizmat qilib pul olgan bo'lsangiz, bu har doim ham pensiya qayta hisobiga asos bo'lavermaydi. Chunki pensiya tizimi hujjat va rasmiy ma'lumotlar bilan ishlaydi. Agar siz ishlagan bo'lsangiz, lekin ish beruvchi sizni rasmiylashtirmagan bo'lsa, bu ham katta muammo. Masalan, men 5 yil oshxonada ishladim, lekin mehnat shartnomasi yo'q edi. Oylikni qo'lda berishardi. Desangiz, pensiya jamg'armasi buni oddiy gap asosida hisobga olmaydi. Bunday holatda avvalo ish faktini sud orqali yoki boshqa rasmiy hujjatlar bilan isbotlash masalasi paydo bo'lishi mumkin. Bu esa alohida murakkab jarayon. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz va pensiya tayinlangandan beri atigi 1-2 oy ishlagan bo'lsangiz, qayta hisoblash natijasi bo'lmasligi yoki hali asos yetarli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun har bir holatda davr, hujjat, to'lov va amaldagi tartib alohida baholanadi. Men hech kimga sizga aniq shuncha qo'shiladi deb va'da bermayman. To'g'ri yondashuv shuki, hujjatlarni tekshiramiz, ariza beramiz, rasmiy hisob-kitob natijasini olamiz. Eng ko'p uchraydigan nozik masala. Qayta hisoblash qaysi sanadan boshlab amalga oshiriladi? Ko'p odam men 5 yil oldin ishlaganman, demak 5 yil oldingi farqni ham to'lab berishlari kerak deb o'ylaydi. Amaliyotda esa ko'pincha ariza berilgan sana, hujjat taqdim etilgan sana yoki qonunchilikda belgilangan boshqa muddatlar muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun kechiktirmaslik kerak.
Agar siz bugun ariza berishingiz mumkin bo'lsa, 1 yil kutish sizga zarar bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat, pensiya miqdori har doim ham kutilgan darajada oshmaydi. Ba'zi fuqarolar men yana 3 yil ishladim, pensiyam kamida 5.000 so'm oshadi deb o'ylaydi. Lekin hisoblash formulasi murakkab, staj, ish haqi, bazaviy miqdorlar, cheklovlar, mavjud pensiya turi, ilgari hisoblangan ko'rsatkichlar hammasi ta'sir qiladi. Natijada oshish 50.000 so'm ham bo'lishi mumkin, 200.000 so'm ham bo'lishi mumkin. Ayrim holatda umuman oshmasligi ham mumkin. Lekin bu ariza bermang degani emas. Chunki siz hisob-kitobsiz buni bila olmaysiz. Uchinchi nozik jihat, ish haqi ma'lumotnomalaridagi xatolar. Masalan, ma'lumotnomada bir oy tushib qolgan, familiya noto'g'ri yozilgan, lavozim ko'rsatilmagan, muhr yoki imzo yo'q. Pensiya organi bunday hujjatni qabul qilmasligi yoki qo'shimcha tekshiruvga yuborishi mumkin. Shuning uchun hujjat olayotganda uni darhol tekshiring. İsmingiz, familiyangiz, otangizning ismi, tug'ilgan yilingiz, ishlagan davrlaringiz, buyruq raqamlari, ish haqi summalari, tashkilot nomi, rahbar va bosh buxgalter imzosi, muhr yoki elektron tasdiq bor yo'qligiga qarang. 4-nozik jihat, mehnat daftarchasi va elektron mehnat daftarchasi o'rtasidagi farq. Hozir ko'p ma'lumotlar elektron tizimga o'tgan, lekin eski davrlar qog'oz hujjatlarda qolgan. Agar qog'oz mehnat daftarchangizdagi yozuv elektron bazada ko'rinmasa, bu darhol staj yo'q degani emas, lekin uni tasdiqlash talab qilinadi. Aksincha, elektron tizimda ma'lumot bor, qog'ozda yo'q bo'lsa ham vakolatli organlar ma'lumotni tekshiradi. Muhimi, sizda dalil bo'lishi kerak. 5-nozik jihat, chet elda ishlagan davrlar. Ayrim pensionerlar Rossiya, Qozog'iston yoki boshqa davlatlarda ishlagan. Bunday davrlar bo'yicha pensiya masalasi xalqaro shartnomalar, to'lovlar, rasmiy tasdiqlar va alohida tartiblarga bog'liq bo'lishi mumkin. Men chet elda ishladim. Demak, O'zbekistondagi pensiyam oshishi kerak deb avtomatik o'ylash noto'g'ri. Bu yerda alohida hujjatlar, tarjima, apostil yoki konsullik tasdiqlari, vakolatli organlar orqali so'rovlar kerak bo'lishi mumkin. 6-nozik jihat. Nogironlik pensiyasi, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki yoshga doir pensiya turiga qarab tartib farq qilishi mumkin. Ishlovchi pensioner deganda ko'pincha yoshga doir pensioner nazarda tutiladi. Lekin boshqa pensiya turlarida ham ishlash, daromad va qayta hisoblash masalalari alohida ko'rib chiqiladi. Shuning uchun sizning pensiya turingizni aniq bilish kerak. Endi eng muhim qismiga o'tamiz. Nima qilish kerak? Men sizga oddiy ketma-ketlik beraman. Birinchi qadam, o'zingizning pensiya holatingizni aniqlang. Siz qachon pensiyaga chiqqansiz? Pensiya tayinlanganda qancha ish staji hisobga olingan? Qaysi ish haqi davrlari olingan? Pensiya turi nima? Hozirgi pensiya miqdori qancha? Bularni yozib chiqing. Ko'pchilik odam o'z pensiya hujjatlarida nima borligini bilmaydi. Bilmasangiz, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga borib, pensiya ishingizdagi asosiy ma'lumotlar bilan tanishish mumkinligini so'rang. Ikkinchi qadam, pensiyaga chiqqandan keyin ishlagan davrlaringizni ro'yxat qiling. Qaysi tashkilotda ishladingiz? Qaysi sanadan qaysi sanagacha? Lavozimingiz nima edi? Mehnat shartnomasi bo'lganmi? Ishdan bo'shash buyrug'i bormi? Oylik rasmiy to'langanmi? Hammasini yozing. Agar bir nechta joyda ishlagan bo'lsangiz, har birini alohida ko'rsating. Masalan, 2020 yil 1 martdan 2022 yil 21 iyungacha maktabda qorovul. 2002 yil 20 iyundan hozirgacha poliklinikada xo'jalik xodimi. 3-qadam, hujjatlarni yig'ing. Odatda quyidagilar kerak bo'lishi mumkin. Pasport yoki ID karta nusxasi, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, elektron mehnat daftarchasidan ko'chirma, ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish buyruqlari, ish haqi to'g'risida ma'lumotnoma, arxiv ma'lumotnomalari, tadbirkorlik yoki o'zini o'zi band qilish bo'yicha ro'yxatdan o'tganlik hujjatlari, to'lovlar amalga oshirilganini tasdiqlovchi ma'lumotlar. Har bir hujjat aniq, o'qiladigan sana va imzolari to'liq bo'lishi kerak. 4-qadam. Ish beruvchidan ma'lumotnoma oling. Agar siz hozir ham ishlayotgan bo'lsangiz, kadrlar bo'limi yoki buxgalteriyaga murojaat qiling. Ularga men pensiyamni qayta hisoblatish uchun ishlagan davrim va ish haqim bo'yicha ma'lumotnoma olmoqchiman deb ayting. Ma'lumotnomada ishga kirgan sana, lavozim, ish haqi, ishlagan davr va tashkilot rekvizitlari ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Agar korxona tugatilgan bo'lsa, arxivga murojaat qilinadi. 5-qadam, ariza yozing. Ariza juda murakkab bo'lishi shart emas, lekin aniq bo'lishi kerak. Mazmuni taxminan shunday bo'ladi. Men falonchi
yoshga doir pensiya oluvchiman. Pensiya tayinlangandan keyin falon tashkilotda falon sanadan falon sanagacha rasmiy ishlaganman. Ushbu davrni va taqdim etilayotgan hujjatlarni inobatga olib, pensiyamni amaldagi qonunchilikka muvofiq qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Ilova, mehnat daftarchasi nusxasi, ish haqi ma'lumotnomasi, buyruq nusxalari va boshqa hujjatlar. Arizada telefon raqamingizni yozing, sana qo'ying, imzo cheking. 6-qadam, arizani topshiring. Buni pensiya jamg'armasining yashash joyingizdagi bo'limiga borib topshirishingiz mumkin. Shuningdek, ayrim holatlarda davlat xizmatlari markazi elektron davlat xizmatlari yoki tegishli onlayn platformalar orqali murojaat qilish imkoniyati bo'lishi mumkin. Qaysi yo'l qulay bo'lsa, o'sha yo'lni tanlang. Lekin men har doim bitta narsani maslahat beraman. Murojaatingiz ro'yxatdan o'tganini tasdiqlovchi raqam yoki qabul qilinganligi haqidagi belgi bo'lsin. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. 7-qadam. Javobni kuting va nazorat qiling. Ariza topshirganingizdan keyin endi ular o'zi hal qiladi deb butunlay unutib yubormang. Belgilangan muddatlarda javob berilishi kerak. Agar qo'shimcha hujjat so'ralsa, imkon qadar tez taqdim eting. Agar rad javobi kelsa, rad etish sababi yozma ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Sizga qo'shilmaydi degan og'zaki gap yetarli emas. Nima sababdan qo'shilmaydi? Qaysi hujjat yetmayapti? Qaysi norma asosida rad etildi? Shuni bilish kerak. 8-qadam, natijani tekshiring. Agar pensiyangiz qayta hisoblanib oshirilsa, yangi miqdor qaysi sanadan belgilanganini, qancha farq chiqqanini, to'lov qachon amalga oshishini aniqlang. Ba'zan odam pensiya oshganini ko'radi. Lekin qaysi davr uchun farq to'langani yoki to'lanmagani bilan qiziqmaydi. Bu noto'g'ri. Siz o'z pulingizni aniq tushunishingiz kerak. Birinchi xato arizada umumiy gap yozish. Masalan, pensiyamni oshirib bering deb yozish yetarli emas. Nima sababdan oshirish kerak? Qaysi davrni hisobga olish kerak? Qaysi hujjatlar ilova qilinyapti? Bular aniq bo'lishi kerak. Ikkinchi xato hujjatlarni ilova qilmaslik. Ariza bor, lekin mehnat daftarchasi nusxasi yo'q. Ish haqi ma'lumotnomasi yo'q. Ish davrini tasdiqlovchi dalil yo'q. Bunday holatda jarayon cho'ziladi yoki rad javobi keladi. 3-xato hujjatlarning nusxasini o'zida qoldirmaslik. Siz topshirgan hujjatlarning nusxasi, ariza nusxasi qabul qilinganligi haqidagi belgi o'zingizda bo'lishi kerak. Keyin nizoli vaziyat bo'lsa, men topshirgan edim deb isbotlash oson bo'ladi. 4-xato ish beruvchining og'zaki gapiga ishonib qolish. Ayrim kadrlar, xodim yoki buxgalter sizga baribir foydasi yo'q deyishi mumkin. Ularning fikri maslahat bo'lishi mumkin. Lekin yakuniy qarorni pensiya jamg'armasi rasmiy hisob-kitob asosida beradi. Shuning uchun hujjat so'rashdan tortinmang. 5-xato juda kech murojaat qilish. Odamlar ko'pincha keyinroq boraman deb yuradi. Pensiya har oy to'lanadigan mablag'. Bir oy kechiksangiz ham ehtimoliy qo'shimcha puldan ayrilishingiz mumkin. Agar asos bor deb o'ylasangiz, hujjat yig'ishni bugundan boshlang. Agar pensiya jamg'armasi pensiyani qayta hisoblashni rad etsa, avvalo xotirjam bo'ling. Rad javobi har doim ham yakuniy nuqta emas. Birinchi navbatda rad etish sababini o'qing. Hujjat yetishmaydimi? Ish davri tasdiqlanmaganmi? Ish haqi ma'lumotnomasi noto'g'rimi? Qonunchilik bo'yicha bu davr hisobga olinmaydimi? Sababni bilmasdan turib bahslashish foyda bermaydi. Agar hujjat yetishmasa, uni to'ldirasiz. Agar arxiv ma'lumotnomasi kerak bo'lsa, arxivga murojaat qilasiz. Agar ish beruvchi noto'g'ri ma'lumot bergan bo'lsa, tuzatilgan ma'lumotnoma olasiz. Agar siz rad javobini asossiz deb hisoblasangiz, yuqori turuvchi organlarga shikoyat qilishingiz yoki sud tartibida murojaat qilishingiz mumkin. Lekin sudga borishdan oldin hujjatlaringizni puxta tayyorlash kerak. Chunki sud ham dalilga qaraydi. Men amaliyotda shuni ko'p ko'rganman. Odam birinchi marta rad javobi oladi. Keyin bo'ldi. Menga hech narsa berilmas ekan deb taslim bo'ladi. Aslida esa bitta ma'lumotnoma noto'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki arizada davr aniq ko'rsatilmagan bo'ladi. Yoki arxivdan qo'shimcha hujjat kerak bo'ladi. Shuning uchun rad javobini diqqat bilan tahlil qilish kerak. Bu mavzu faqat pensionerlarning o'ziga emas, ularning farzandlariga ham tegishli. Ko'p ota-onalar hujjat yig'ishni bilmaydi. Elektron tizimlardan foydalana olmaydi. Davlat organlariga borishdan tortinadi. Farzandlar dadam pensiya oladi-ku, onam pensiya oladi-ku deb e'tibor bermaydi. Aslida siz ota-onangizning mehnat tarixini tekshirib bersangiz, ularga har oy qo'shimcha daromad chiqishi mumkin. Bu katta yordam. Ayniqsa dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat xarajatlari oshib borayotgan bir paytda har qanday qonuniy qo'shimcha pul muhim. Ota-onangizdan so'rang.
Pensiyaga chiqqandan keyin ishlaganmisiz? Qayerda ishlagansiz? Mehnat daftarchangiz qayerda? Eski ish joylaringizdan ma'lumotnoma bormi? Pensiya tayinlanganda hamma stajingiz hisobga olinganmi? Shu oddiy savollar ko'p narsani ochib beradi. Ba'zan uyda yotgan bitta eski mehnat daftarchasi yoki arxiv ma'lumotnomasi pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, ishlovchi pensionerlar uchun eng muhim qoida shuki, pensiyaga chiqqandan keyin rasmiy ishlagan davrlaringizni e'tiborsiz qoldirmang. Pensiyani qayta hisoblash uchun asos bo'lishi mumkin bo'lgan har bir hujjatni yig'ing, ariza yozing. Pensiya jamg'armasiga rasmiy murojaat qiling va yozma javob oling. Og'zaki gaplarga ishonib, o'z haqingizdan voz kechmang. Bugun men sizga muammoning mohiyatini, kimlar murojaat qilishi kerakligini, qaysi hujjatlar zarurligini, arizada nima yozilishini va rad javob bo'lsa, nima qilish kerakligini tushuntirdim. Endi navbat sizda. Agar siz yoki ota-onangiz pensiyaga chiqqandan keyin ishlagan bo'lsa, hujjatlarni tekshirib ko'ring va kerak bo'lsa ariza yozing. Izohlarda yozing. Siz ishlovchi pensionermisiz? Pensiyangizni qayta hisoblatganmisiz? Natija qanday bo'lgan? Tajribangiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensiya oladigan tanishlaringizga yuboring. Chunki birgina to'g'ri ma'lumot kimningdir har oy oladigan pensiyasini oshirishga yordam berishi mumkin.